Xotin, sanga shashlik olib keldim. Voy, rahmat, hayotim. Singlizga ham bir olib keling shashlik. Uylanganingizdan beri hingir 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 hingir. Sen baqirib kelding-da, hayotim deb. Qalay, pitsa yoqdimi? Вообще zo'r ekan, rahmat. San uchun oldimda. Kenayi, pitsani korobkasini tashlab yubormang, keyin hidlab hidlab mana buni hidiga to'yib oling. Singilni ahvolini qaranglar, bechora qatgan non bilan suv ichib o'tiribdi. Ha, bo'ldi, hozir yana bitta zakaz qilaman. O'shani ham korobkasini yeysan keyin. Ana senga ikkita banan, ana senga два banan. Ana esa sasiq gapirishdi. Bas qil, san. Yeb boraymi? Ha, ye, san bitta kapuchino damla. Xo'p. Xavotir olma, ana bitta bananni ham san. Hey. Qalay, ishlaring yaxshimi? Uydagilar yaxshilarmi? San zo'rsan. O'tinglar, charchamanglar, nima qilib. Xotinchingizga shikoyat olib kelibsiz, bilmay qolibmiz-da, a? To'f olishlarni bilib o'tiribmanmi? Bil. Uyimizga saltanat olma kiribdi, bilmay qolibmiz-da, a? Chilidan to'f olganlarga огородga tashlagandim. Tashlama. Singilga ham bitta мороженое qo'shib olib kelsanglar bo'lardi. Chilidan ham, yerdan ham topib o'tganlarga cho'pini ham, qog'ozini ham yeb borgandim, to'g'risi. Gilamga shokoladi tushib qolibdi, o'shandan bilib qoldim. Bu safar gilam bilan qo'shib yeb ol. Kafel pafel bilan yeb olgin. Xo'p. Travetildan qo'shib yeb tashlagin bor. Uchastkani qo'shib yeb tashlagin bu safar.